Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi prezidenti bo'lganiga 5 yildan oshdi va bu 5 yil oralig'ida O'zbekiston Respublikasida qanday o'zgarishlar sodir bo'ldi? Assalomu alaykum. Siz Ilyor Studio YouTube kanaldasiz va siz bilan Ilyor Ishtoqdarov. Shavkat Mirziyoyev prezident bo'lgandan keyin eng katta va muhim bo'lgan 5 ta o'zgarishlarni sanab o'tamiz. Birinchisi, viloyat va tuman aro o'rnatilgan postlar olib tashlandi. Vodiyga kirish va chiqishda perivaldagi pasport rejimli qurollangan postlar olindi. Ikkinchisi, shifokorlar, o'qituvchi va talabalar, maktab o'quvchilari, tashkilotlar paxtaga olib chiqish to'xtatildi. Uchinchisi, plastik kartalardagi pullarni naqd pullashtirishdagi foizlar yo'qotildi. To'rtinchisi, yopiq bo'lgan davlatimiz qo'shni davlatlar bilan chegaralarini ochdi. Tanqid qilish erkinlashmoqda. Beshinchisi, banklarda konversiya ochildi. Dollarni sotib olishimiz yoki dollarni bankka borib sotishimiz bemalol bo'ldi. Va eng katta o'zgarishlardan biri O'zbekiston Respublikasidagi institutlarga kirishdagi oldin Shavkat Mirziyoyev prezident bo'lmasdan oldin kimlargadir o'qituvchilarga, dekantlarga va boshqalarga amaldor shaxslarga pora berib kirilgan bo'lsa, hozir shunchaki to'g'ridan-to'g'ri bilimingiz qanchalik past bo'lsa, shuncha ko'proq pul to'lab bemalol super kontrakt, boshqa kontraktlar orqali o'qishingiz mumkin va bu pul kimlargadir, kimningdir kissasiga, qaysidir amaldorning kissasiga, cho'ntagiga qolmasdan bu to'g'ri davlat g'aznasiga borib tushmoqda degan umiddamiz va bu pullar qachondir chekka-chekka qishloqlarga svet yoki asfalt yo'llarini tortib borish uchun ishlatiladi degan umiddamiz. Bir necha yillar oldin Shavkat Mirziyoyev shunday degan edi. Endi bolalarimizni sifatli qilib diplom kerak emas hozir. Diplom mutlaqo kerak emas. Kasb kerak. Bilim kerak. Va albatta bu to'g'ri, lekin bunga javoban Rasul Kusherbayev deputatimiz shunday javob berdi. Hozir yaxshi gapni aytdingiz. Til o'rgansin, kasb o'rgansin. Shunda unga yaxshi ehtiyoj bo'ladi. Juda yaxshi masala. Lekin tilni kasb kim o'rgatadi? Bormi o'rgatadigan odam yo'qmi? Borini ham ko'pchilik ketib qolgan. Qolganlari ham ketish bilan ovora. Qadriga yetmayapti chunki ular. Biz ularga yaxshi pul to'lay olmayapmiz. Shuning uchun bitta yaxshi iltimos bo'ladi, qanaqa ma'nodaki biz xolimizmi yo'qmi? Yaxshi shu mehnat bozoriga yaxshi shunaqa mutaxassis yetishtirib chiqishimiz uchun chetdan mutaxassis chaqirib kelishga va albatta mana shu videolardan so'ng O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Mirziyoyev mana shu gapni juda to'g'ri va aniq qilib yetkazib qo'ydi va albatta biz buni amalga oshishga umid qilamiz. Agar mendan so'rasalaring, ta'limda eng og'ir nima desalaring, maktab. Maktab, maktab, yana bir marta maktab. Mana hurmatli hokimlarimiz, bu yerdagi tadbirkorlarimiz, hammamizning farzandimiz qishloqda o'qiganmiz. Biz ham qishloqqa yaqinroq odammiz. Men qishloqdagi ahvolni o'zim bilaman. Maktablarimizning hozirgi sharoiti meni mutlaqo qoniqtirmaydi. Qani endi iqtisodiyotimiz bardavom bo'lganda, hozir birinchi navbatda men maktabga juda katta mablag' tashardim. Ming afsus, bu belimizni mahkam bog'lab, iqtisodiyotimizni mana men aytgan narsalarni amalga oshirsak, maktablar rivojlantirish bo'yicha alohida dastur chiqadi. Agar shuni amalga oshirsak, maktab mukammal bo'lsa, o'qituvchi, muallim rozi bo'lsa, mana aytgan 1000 dollar olganga yetsak, o'shanda mana shu jamiyatimiz o'zgaradi. O'shanda tinch partiyamizni ham, hamma hozirgi rejalarimizni ham mutlaqo natijalari boshqacha bo'ladi. Men bunga ishonaman. Shuning uchun eng katta harakatimiz kelgusi yillarda maktab, maktab yana bir marta. Agar maktabni rivojlantirsak, hamma soha bo'yicha rivojlanish bo'ladi. Men bunga ishonaman. O'zbekiston Respublikasining hozirgi kundagi kamchiliklarini sanab o'tamiz. Birinchisi, narx-navoning juda qimmatligi. Ikkinchisi, amaldorlar o'z kasbini suiiste'mol qilishi.
Uchinchisi fuqarolarimizni ish bilan ta'minlash, ya'ni boshqa chet el davlatlariga chiqmasdan o'z yurtida ishlab, o'sha ish haqqisiga uy-joylar qurishi, mashinalar olishi va hokazolarga yetishi kerak. To'rtinchisi jarimalar. Jarimalar juda qimmat, o'rtacha oylikka nisbatan qo'llanishi kerak. 5-inchisi, bu juda ham kulgili bo'lsa ham, bu albatta kamchilik, buni aytmasak bo'lmaydi. Universitetlarga kirish uchun test savollari va bu savollar maktab va kollejlarga qo'yilgan darsliklardan olinishi kerak. Hozirgi kunda qo'llanilayotgan barcha savollar doktorlik dissertatsiyasini yoqlaganlar uchun kerak bo'ladigan savollar universitetga kirish uchun ishlatiladi va bunda hech qachon repetitorga bormagan o'zbekistonlik o'quvchilar universitetga kirisha olmaydi. Agar siz biz sanab o'tgan kamchiliklarga qo'shimcha qilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring. Bugungi mavzuyimiz shu. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.